bor. Как раз syomkada yuribman. Hozir bir yarim soat 40 minutda nimamiz bitadi. Xo'p, desalaring telefon qilaman. Bo'ldi. Kimga telefon qilay? Ha, yarim soatda bo'shaymiz. Meni nomerimni otaga telefon qilib qo'ying. Ha, menga ota telefon qilib qo'ysa? Ha, aha, aha. Hop. Egalarimizni to'lovda qizig'i yo'q ekanmiz, gapirib ekan. Bo'laveradimi aka? Chunki krediti bor dom, naqd domdan shunday. Mashaalloh. Alloh hammamizni shunaqangi yaxshi zamonaviy uylarda yashashlikka yetkazsin. Bugun sizlarga Rishton Tatar mahallasida tayyor to'r sotikka chiroyli kotej solib, podключить qilib qo'ygan, tayyor yashashga tayyor bo'lgan xonadonimiz sotuvga qo'yilibdi. Birgalikda obzorga kelganmiz. Tashqarida yaxshi piknik qilaman deganlar uchun ham o'choqlari, rakvinalari qilib, tandirxonalarini qilib ketishgan ekan. Ichki ko'rinish variantlarini birgalikda ko'ramiz, xonalarimizni ichlarini. Ammo akalarni mehnatiga qoyil qoldim. Sarf chiqimiga yarasha bo'lgan ekan. Birgalikda ichki ko'rinish variantlari. Eng yaxshi tomoni, ishoninglar, hozir kurtkamni yechib yuboray deyapman. Issiqligi o'ta issiq. Gaz, suv, svet plus kanalizatsiyadan ham muammo yo'q ekan. Kanalizatsiya tizimigacha bo'lgan ekan. Kirganimizda yaxshi bitta katta oshxona holi bor ekan. O'ng qo'lda sanuzel. Hurmatli kuzatuvchilar, polni isitish sistemasi teplopol bilan jihozlangan ekan. Xonalarning ichki ko'rinish variantlari bitta e'tibor beringlar. Lyustralari nima deyapti, lyustralari. Musofirdagi akalar, qanisizlar, mana sizlar uchun kotej suruvdilaring, gazi bo'lsin, sveti bo'lsin, muammosi bo'lmasin, shunday borib yashayman deydiganlarga mana sizlarga. Bu yoqda ham bitta xonasi bor ekan. Do'stlar, to'liq videoni variantini YouTube kanalimizga o'tib ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda ham bitta hollari bor ekan. Yaxshi plast, bunaqa arzonidan emas, zo'rlaridan ishlatgan ekan. Romlariga ham e'tibor beringlar. Oyog'imda isitib yuboryapti. O'ta issiq uy. Do'stlar, yana bitta plus tarafi, tashqariga ham bu yerda chiqqani yo'l qilib qo'yishgan ekan. Tashqarida ham yozgi hojatxonalari bor ekan. Bitta ko'rsatib keting hojatxonani. Ya'ni hech qaytadan muammosiz qilib tashlashgan. Shu darajada mukammal qurishib, tayyor qilib qo'yishgan. Kelib yashab bersang bo'ldi deganiga. Yo'llari yaxshi, mana bunaqangi nержавейка ushab chiqqanini keksa hojoni, hoji dadalar qiynalmasligi uchun mana bunaqangi yaxshi nержавейкаdan ushab chiqishlik uchun dastaklar qilib qo'yishgan ekan. Do'stlar, bu yer tepa keng bir holi bor ekan, tepada ham ikkinchi etaji, tashqi ko'rinish, ichki ko'rinish variantlari. Ko'ringlar, mana bu yerda bitta xonasi bor ekan. Yaxshi tomoni shunday, bu yerdan ham bemalol ochib tashqi nimalarni ko'rsating, tashqarilarni zo'r variant qilishgan ekan. To'g'risi, Xudo hammamizni shunaqangi yaxshi uylarda, qulay, zamonaviy uylarda yashashga nasib qilsin. Nima dedilaring obunachilar? Uyimiz yoqqan bo'lsa, bitta obuna bo'lib, like bosishni unutmaylik. Bizda ko'pchilik YouTube'da, Instagram'da, Telegram'da obuna bo'lmay kuzatyapti ekan. Obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shunaqangi yaxshi joylar bo'lsa, ko'rib, kuzatib olsa, eng yaxshi tomoni narxlardan boxabar bo'lib borasiz. Bu yerda ham yana bitta xonalari. Dekoratsiyalariga e'tibor beramiz.
asobiy erinmay hamma dizaynini keltirib joylariga zo'r qilib qo'yishgan ekan. Mana bulargacha qaraylik. Shunchaki haligi oddiy ustalar yoki oddiy qo'l tegdi remont bo'lmagan, haqiqiy dizayn bo'lgan, haqiqiy mehr berilgan xonadonimiz. Do'stlar, bu ikkinchi etajni 3-xonasi bu. Kattagina bir spalniy qilsa ota-onalar uchun, yoshi kattalar uchun spalniy qilsa bo'ladi. Tashqari tomondan ham bemalol oynada ochib ko'rsa bo'ladi. Hamma narsani sifatli mahsulot ishlatishgan ekan. Rishtonimizda yana bir bor lokatsiyasini tushuntirib o'tamiz. Bu yog'i Serxoz texnika ko'cha bilan kirganingizda chap qo'lda birinchi ko'cha, bu yog'i Xalq bankini yonidan kirganingizda o'ng qo'ldagi birinchi ko'cha. Katesh umumiy yer sotig'i 4 sotikdan iborat ekan. Pastda egalarning raqamlarini qoldirib ketamiz. Qiziqqanlar, musofirdagi akalar, uy qidirib yurgan, tayyor bo'lsin deganlar uchun zo'r variant. Egalari bizga to'lovni farqi yo'q deyapti. Naqd pul o'tkazish umuman farqi yo'q deyapti. Hammalaringga shunaqangi uylarni tavsiya qilib qolamiz. Bu yoqda yana bitta oxirida nimasi bor? Sanuzeli bor. Birga do'stlar, tepadagi 3-xonani ham sanuzellariga e'tibor beramiz. Voydod, bular ustakalar nimalar qilib tashlashibdi. Buni qarang. Shunday qilsangiz nimalar qilib tashlashibdi ustakalar. Olasangiz buni ko'ring. Sanuzellarga bitta e'tibor bering. Suvni o'zida massaj xohlovmidingiz? Shunaqa sanuzelli uyda mana siz uchun suvni o'zi massaj qiladigan. Bu yoqda kirpir quritgani shunaqangi e'tibor berib dizayn bilan qilishibdi. Kirpir quritgani shunagina sushilka qilib ketibdi. Qoyil. Ustalarga ham bitta like bosib ketinglar. Bu xonadonda ishlagan ustalar bo'lsa, kommentariyada men shu xonadonda ishlaganman deb yozib ketinglar. Ushbu premium klassdagi xonadonimizni to'liq videosini Instagramga emas, YouTube'ga joylab boryapmiz. Qiziq bo'lsa agar YouTube'ga o'tib ko'rishingiz mumkin. Egalarning pastda raqamlarini qoldirib ketamiz. Qiziqqanlar o'zingizlar telefon qilib nima qilishinglar mumkin, kelishib, ko'rib, baraka qilishinglar mumkin. Hamma Rishtonda uy qidirib yurgan tanishlarga, yaqinlarga ushbu videoni jo'natib qo'yamiz. Egalari $124 ming deb baholashyapti. Qiziqqanlar aloqaga chiqishinglar mumkin.